Rostdan ham sasirmidim. Yangi yil oldi spiska qilamiz. Ro'zg'orda nima tugagan? Eting kelin. Bir qop kartoshka, bir qop un, piyoz. Parashok tugab qolgan oyijon. Sredstva ham olish o'zi kerak. Yaqinda olib berdimi? Nima balo sredstvani ichyapsizmi? Donalab olib beryapsiz-da oyijon, shuning uchun tez tugab qolyapti. Perlux Deluxe'dan zakaz qilaylik. Uttimiga keladi. Mazza qilib ishlatamiz, ham sifatli, ham arzon. Ha, bozorda sotadimi Perlux Deluxe'dan? Vay, Instagram'dan zakaz qilaman hocam. Ha mayli, zakaz qiling. Wow. Vay, bu pas qaynanamga qattan quyosh chiqdi, bilmayman. Lekin umrimda birinchi marta oyijonni yomon ham yaxshi ko'rib ketibman. Hay kelin. Perlux Deluxe bilan hammamimiz yaltillab ketdi oyijon. Kelinimiz ko'rsa uchga urilib qoptimi? Voqliroq Perlux Deluxe'dan olsam bo'larkan. Tavba qildim. Yozingizni qarang oyijon. Sizni yuzingizdek nur taralyapti. Taralmayursin. Voqliroq taralmabdi de shun nur. Oyijon, nima ovqat qiling? Mosh kichira qiling. Ha, bo'ladi. To'xtang kelin. Buncha shirin hid kelyapti sizdan. A, kiyimlarimni Perlux kapsulasida yuvamanda. Shuncha shirin hid kelyapti. Wow. O'zim ham etuvdim-a, oldin sasib yurardingiz. Endi shunda yuving kiyimlaringizni, xo? Iloji bo'lsa shu kapsulada cho'miling. Chamdi, sasimaganmi? Yo'q, sasirmadim. Hoshimjon aka.